Ma'lum qarang-da, yosh bolalar 2009-2008 yil nima aybi bor bu bolachalarni? 6 sinf bolasini. Tiriklayin yonib ketdi. Tiriklayin yonib ketdi. Men boshqa gapim yo'q. Chindan ham hali hayotga to'ymagan bu bolalarning nima aybi bor edi? Kutilmagan falokat ularni olov iskanjasiga tashladi. Birgina ehtiyotsizlik oqibatida shirin jonlari uvol ketdi. Yo'l transport hodisasi yuzasidan bo'lib o'tgan muhokama yig'ilishida sabab va oqibatlar xususida so'z borarkan, har qanday didasi qattiq kishining ham qalbi titroqni his etdi. Katta ehtimol bilan haydovchining charchoq oqibatida uxlab qolganini taxmin qilinar ekan, xayollardan boshqacha bo'lishi ham mumkin edi-ku degan o'y o'tdi. Shu bilan birga avtomashinalarni o'z vaqtida texnik nazoratdan o'tkazmaslikning oqibatlari tahlil qilindi. Bu yerda xuddi shu narsa bo'lgan kecha. Mana guvohdan so'rayapmiz, orqasidan kelyotgandim deydi. Tezlik katta bo'lmagan, sababi isuzini ko'rdim. Isuzi kirgan bo'lsa 10-15 sm ichkariga kirgan. Unaqa odam o'ladigan holat emas. Borib isuz anaqa isuziga taq etib bo'lgan, iskra chiqqan bo'ldi, yonib ketdi. Avariya qilgan paytimiz сразу же mashina Lacetti rusumli mashina yonib ketdi. Keyin tushib u Lacetti rusumli mashinada odamlarga yordam beraman deguncha уже gaz davlaniyati kuchli bo'lgan uchun yordam bera olmadi. Tez yonib ketdi mashina. Joriy yilning 5-avgust kuni kunning 2-yarmida Dehqonobod tumanida Toshkentdan Surxondaryoga ketayotgan Lacetti haydovchisining boshqaruvni yo'qotishi natijasida yuz bergan avtohalokat qurbonlari soni dastlab 3 nafar, keyinchalik 4 nafar ekanligi ma'lum qilindi. Afsuski, ularning orasida hali voyaga yetmagan 6-7 sinf o'quvchilari ham bo'lib, ular haydovchining yaqinlari edi. Shu yo'l transport hodisasiga sabab Lacetti rusumli transport vositasi haydovchisi boshqaruvni yo'qotish natijasida Isuzu rusumli yuk avtomashinasi old qismiga kelib urilish natijasida Lacetti rusumli transport vositasida yong'in kelib chiqqan va ushbu yo'l transport hodisasi natijasida Lacetti rusumli transport vositasi salonida bo'lgan 3 nafar yo'lovchi va Lacetti rusumli transport vositasi haydovchisi kuyish natijasida voqea joyida vafot etgan. Hozirda Dehqonobod tuman ichki ishlar bo'limi tergov bo'limi tomonidan tergov harakatlari olib borilmoqda. Mana o'sha falokatga guvoh bo'lgan yo'l. Bir qaraganda hech narsa o'zgarmagandek. Mashinalar bamayli qotir manzili tomon oshiqmoqda. Faqatgina mutqich falokatdan qolgan mana bu qora dog'largina 4 nafar insonning umriga zomin bo'lgan avtohalokatni yodga solmasa deyarli boshqa holatni ilg'amaysiz. Kunlar o'tib bu dog'larni yomg'irlar ham yuvib ketadi, ammo qurbonlar ortga qaytmaydi. Ular yaqinlarining qalb kemtiklari bir umrga to'lmaydi. Olis yo'lga otlandingizmi? Ehtiyot bo'ling. Balki mashinangizda yaqinlaringiz bordir. Ularning joni manzilga qadar sizga omonatligini unutmang.